Assalomu alaykum, hurmatli qizlajonlarim. Yaxshimisizlar, tuzimisizlar, sog'liklaringiz yaxshimi? Hozir bizda ertalab, yakshanba kuni hammamiz oilaviy uydamiz i plus pachigulam. Chunki bugun biz nakonetsda syomka qilamiz, videoga olamiz pachigul Qur'on o'qishini. Hozir men o'zingizga savtirga chorkadan o'tkazdim kartoshkani. Rosa ham shunaqa yegim keldi mana, to'g'risini aytsam. Ozgina qizartirib pishirdim, qiz-qiz qilish uchun nonga bo'qtirib-bo'qtirib ish yaxshi ko'rardim. Hozir endi kartoshkani pishirishdan oldin ozginagina ko'rmayman o'zim. Ozginagina piyozni pishirib yuboraman. Keyin esa kartoshkani solib, non bilan zavtrikka yemoqchiman va o'zimga kofe tayyorlamoqchiman hozir 1 minut. Va o'zimga kofe tayyorlamoqchiman. Qaysa kofeni men har doim unaqa kofe odam emasman. Yoshman, ya'ni mana sindoshlarim ko'plari shunaqaki kofesiz ertalab kofe ichmasdan o'zim yaxshi his qilishmayman. Ishligi shart. Men unaqa odam emasman, lekin bugun kofe ichgim kelib qoldi. Va suvimni ham hozir o'zgartirishim kerak. Juda ham ko'playotgancha shu butilkamni so'rashib, qayerdan oldingiz deb. Agar esimdan chiqib qolmasa, men sulkasini kommentariyaga zakrib yozib qo'yaman. Bemalol sizlar ham xarid qilsangiz bo'ladi, inshaalloh. Hozir ichiga yana to'ldirib qo'yish, to'g'ri men aniq bildim, chunki ertalabdan kechgacha 2 litr suv ichganim. Menda tuzi piyozim kuyib ketyapti shekilli. Hozir endi kartoshkani solishni boshlaymiz. Yine kartoshkani o'zi chiqargandim. Ko'p ko'rsam bilmayman. Vitamin. Esladan vitamin ichmoqman degandim, qo'rqar degan. Ertalab bittasini ichaman, keyin obedlarda ovqatlanib bo'lgandan keyin ikkinchisini ichaman. Kuniga 2 marta 2 tabletka ichaman. Bismillahir rahmanir rahim. Bo'ldi. Juda ham zo'r narsa bo'lgan, ketib qo'ying. Kofe damlaymi, men o'ylanib qoldim. Mayli, keyin ichaman, chetga chiqib kelaman. Zavtrakimni ko'rinishi mana bunaqa bo'lyapti. Piyoz, kartoshka. Hozir buni o'g'irdim-da, tegi ham shunaqa qizarsa bo'ldi, uje pishgan bo'ladi. Ikki tomonlama qisir-qisir bo'ladi. Masa qilib yeb olaman inshaalloh. Abdulloh esa uje ikkinchi buterbrod yeyapti, Nutella bilan non. Ertalab bilan har doim Nutella bilan non yeyishadi. Men yana olivka yegim kelyapti, o'tgan safar pitsa qilganimda. Nima? Ну тебе не вкусно, а мне вкусно. Оливкана пиццада қойганда ҳали. Анча бор ичида. Менга жуда ҳам ёқади оливка. Оливкани ҳам йемиз, худо ҳоласа. Ва албатта бу манзарани сизларга кўрсатмасам бўлмайди. Секин-секин уже ўрганиб қоласизларми сизлар ҳам бу манзарага қизлажонлар? Anatta shunda o'rmon, bu ham o'rmon, lekin kichkinaro o'rmon. Itta esa uje katta o'rmon ketgan bo'ladi ichida. Rossiya ham chiroyli bo'ladi o'zi ham. Hozir yakshanba, avtobuslar unaqa ko'p yurmaydi. Har yarim soatda yuradi. Odamlar yugurib yuribdi, odamlar yuribdi. Shvetsiyada aytgancha agar bilmayman video roliklarni ahamiyat qilgan bo'lsanglar, unaqa sport bilan shug'ullanadigan, kechalari yuguradigan, ertalablari yuguradigan odamlar juda ham ko'p. Qarilar ham o'ziga mana shunaqa qarab yuradi. Молодец. Qachondir men ham shunaqa yurarman. Inshaalloh. Ko'rinish yomon emas. Yomon emas. Я вижу.
пацана с этого самоката. Зовут Гаку. Вкусно? Понравилось? Серьезно? Канака чыкты, Юсуф? Ой-ей, ой. Кызы сілем күт көрейлі, чүнке бұл канака оқшаген пачық, ал Юсуф? Машында оқшаген екен. Сілем күт көрейлі. Мана қызлы жолы бізі Юсуф білен картошканы е болдик. Мазали. Абдуллах емады, умумам. Хар дайым мен стол үстіге аннақып суыны көп қойған. Ошанда слишком мұзде су болмайды де, лекен ішке жүдем яхшы су келеді. Азгина тұрылған суыны іш бізге жүдем жоқ. Қашан жоқ хардан шу көп қойған. Ва салфеткамыз оманған екен. Знаешь, если ты знаешь. Салфетка не көп қойғанбыз. Оливка азгина едім. Холодильник көп қойғанбыз. Холодильнигимиз лекин катта бўлгани вообще зўр. Олдинги холодильнигимизда жуда ҳам кичкина бўларди. Бунақасига 1.5 морозилка бўларди. Жуда ҳам ис қилиб қолади. Агар сен кимдир. Суу. Суу жуваласки. Қуёш баробар шунақа мазали энергия беради. Но лекин слишком иссиқ бўлганда ёқмайди қуёш. Бисмиллаҳир-роҳманир-роҳим. Saat 9, 2 kras saat 9 geçen içim geriye bugün porsiyonu içip oldum. Su. Çaylarını alıp koyalımız. Mamut'u yaşıtıramız. Ben hazır çileyen porsiyonu. Abdullah şu katta böyle bok kaldı. Ve bu digen benim uzunma liçini operatörüm var. Ve liçini operatörüm bu Abdullah. Qarayli Bobur akam qanaqa ko'p skuchlari bor. Bundan tashqari yana podvolda skuchlari bor. Juda ham shu uyga e'tiborlilarda va skuch kerak bo'ladi. Hali yangi uyga ko'chganimizda kerak bo'ladi deb rosa olgandiriz skuchlar, lekin haqiqatan kerak bo'ldi. Masalan, korobkalarni yopishga, mashinaq narsalarga rosa skuch kerak bo'lgandi. Hamma skuchlari mana mana shunda turadi ularni. Bu hammasi emasda, yana podvolda bor skuchlari. Video уже tayyor, redaktirovat qilim bo'ldi, уже chiqadi. Bugun no bu video emas, bu video keyin chiqadi. Xohlas inshaalloh. Endi esa oshxonani ozgina yig'ishtirib bo'ldim, yuzimga chiroyli yuz parvarish qilaman. Serum suraman, krem suraman, kunduzgi krem i manba yog'idan ancha bo'ldi ishlatmaganimga shu yog'i ishlataman. Hoş kakras hazır salkın düşüp kaldı. Salkın düşüp kaldı. Yani ki işletsem böyledi. Çünkü sarkı sığra bu gendi. Yağ sürgenim. Az yine slişkim yüzüm yağlı bu oldu. Dedim hazır soğuk bu gendi. Bana yüzüm kuruk. Tez kuruk getirdi. Yağlayıp dursam balans da böyledi bana yüzüm. Da o zaman yüzüm kuru yüz. Mamba lekin piksiniki rasa zo'r ekan. Makyaj qilganingizdan keyin rasa zo'r ushlab turarkan makyaji haqiqatan ishlar ekan, zo'r ishlar ekan. I mamba essence'dan atirlar bir şey zo'r. Kameramni linzasi sinib qolgan, shuni hali ham tuzatmadim, tuzatishim kerak. Shunday qilib yuz parvarishi boshlayman. Kino ko'rishayotganligida jaluzini yopib qo'yishdi, chunki ko'rinmadi quyosh. Rasa ko'p tushyapti-ku hozir shunga. Qarayla mana, jaluzilarni yopganda oshxonamiz qanaqa ko'rinishda bo'lib qoladi. Eng kunduzgi kunduzgi payt. Yaxshi, lekin yomon emas ko'rinishi. Qorong'i, anchagina qorong'i qilib qo'ygan. Qizlajonlar, hozir biz Patigulni Qur'on o'qishini kursimizga video syomkasini boshlamoqchimiz. Hozir nima? Setup. Setup nima degani setup? Men bilmayman. Xo'p, setup degani tayyorgarchilik bo'lar ekan. Inshaalloh kursimiz vobshe super bo'ladi, super motivatsionniy bo'ladi. Inshaalloh rezultatni ko'rsatamiz, xudo xolasa sizlarga. Hozir mana bu yerda narsalarni to'g'rilayapmiz mana. Ko'rib turganingizdek anta kameralar va betta svetlar. Ana qarayman, zo'r bo'ladi, xudo xolasa. Mana qizlar jonlar, hozir syomka ketyapti. Hammasi juda ham seriozni, juda ham professionalni, xudo xolasa bo'ladi. Inshaalloh kursga qatnashgan qizlar umuman afsuslanmaysizlar, foydasi juda ham katta bo'lsa bo'ladi-yu. No
shunga loyiq inshaalloh. Mana juda ham chiroyli harakat qilyapmiz. Inshaalloh keyin qatnashadigan qizlar o'zingizlar rezultatni ko'rasizlar xudo xolasa. Qizlar jonlar, hozir men ovqat qilishni boshlayman, lekin baribir kofe ichkim keldi. Damladim o'zim, nemani damlayapman. Kofe, lekin men har doim kofeni sut bilan ichaman. Bilmayman nima ovqat pishiraman, lekin nima ovqat bo'lsa ham guruchli ovqat pishiraman inshaalloh. Kofeni hidini. İnil kafirun illa fi gurur. Amman hada allazi yarzukukum in amsaka rizqa. Hozir bizda uje kechki payt bo'ldi. Kechki payt soat 6. Uje sekin qorong'i tushishi ham boshlayapti. Patigul uje ketyapti uyga. Chunki dushanba kuni mana o'qishim, patigullar darsi bo'ladi. Lekin hamma narsani juda ham yaxshi kelishib oldik. Kursimiz to'g'risida hamma savollarni hammasini jamlab, darsda qanaqa bo'lishi, nima qilishlar kerakligini hammasini gaplashib oldik. Inshaalloh yaxshi, zo'r bo'ladi degan umiddamiz inshaalloh. Endi esa patigul uyga tashab qo'yib, va o'zim uyga borib o'tiraman. Yaxshi bo'lgan odamimiz o'zlari cho'miltirib o'tdilar. Kelmasa keyin ko'rib o'tiramiz. Qizlajonlar, hozir bizda uje kechasi. Abdulloh chiroyli rasm chizib, to'xtang bitta ko'rsatdi, chiroyli rasm chizibdi. Bu dollar, 1000 dollarlab pulimiz ko'p bo'lib ketar ekan. Keyin mana men bu hijobli qiz man ekanman, bu hijob ekan. To'xtab turing bolajonim, qo'lingizni oling. Hijobli qiz man ekanman, bu Abdulloh, bu Yusuf, bu adasi ekan. Yo'qlik to'g'ri Yusufar. Siz yaxshi ko'rgani uchun skrev Yusuf ne? Unaq qilmang. Yaxshi emas. Yo'q, unaq qilmang. Yusuf? Skrev deya, dafa yozing to'g'ri. Nimaga? Dafa. Siz bizani oiladamisiz? Yo'q, men yozing to Yusuf. Nimaga? Dafa. Chiroyli-ku? Yig'lamang. Ana xafa qildingiz akasi. Aka sizni yaxshi ko'rgani uchun chizgan edi. Yovli to'g'ri. Xafa. Abdulloh Yusuf hali kichkina. Siz juda ham qattiq yaxshi ko'rasiz uni. U hali kichkina-da, u tushunmayapti, bolam. Hop, yig'lamang. Keyin quchoqlab qo'y, o'zimni aqlli bo'lam. O'zimni yaxshi bo'lam, aqlli bo'lam. U kichkina-da, hozir nima deyotgan tushunmayapti. Xafa bo'lmang, xo'p? Yusuf. Yusuf. Yusuf bo'ldi, men jahlimni chiqdi. Bo'ldi, da, davay chiqing. Qaranglar, bu nima vabshe? Xarakteri. Siz vabshe xafa bo'lmang, xo'p? Molodessiz. Chuni mani bolam, asalim Allohim bergan bolam. Yusuf. Bor. Siz qo'ying Yusuf. Hali kichkina deb tushunmayapti. Dahay ada idahay. Yusuf idahay, di idahay ya. Ne aga? Yakens diyek dafe dafe vi eski bo'da van diyay idom eski. Akatsa biz Yusuf bilan Abdulloh bilan bir-birimizni yaxshi ko'rar ekanmiz. Yusuf adasi bilan yaqinroq ekan bir-birini yaxshi ko'rar. Kim Yusuf? Kim bo'pti qiling? Sharza qiling, sharza. Oye. Bo'ldi, chiqing. Bo'ldi. Yoqmayaptimi, chiqing. Bo'pti, qizlajonga xayr deb qo'ying. Sizlarni yaxshi ko'ramiz deb. Yaxshi ko'ramiz. Yaxshi yotib turinglar. Yaxshi yoting. Nima? Yana inni. Bo'ldi, xo'p, chiqing. 100 marta gapirdingiz. Bo'ldi, boring. Men qarayman. Qotgan quloqni. Nima kulvas? Shunaqa tantiq, shunaqa ham erki bola bo'ladi. Bo'pti. Yo'qlikda Yusufda. Bo'pti, xayr. Yo'qlikda Yusuf. Yaxshi ko'rasan, juda qattiq yaxshi ko'raman. Alloh ko'mini to'ldi. Bitta harf, bitta deska yada yoyeska uncha. Hat. Yo'qlikda Eliska deyik.
İnte lan hocam. Bopti yaş kurma siz yaş kurmi? Yaş kurma bocil ojo sikuet a lagmanda. Ne mayimiz? Lagman. Ha, а ты не пойдешь кушать лагман? Потому что... Ушка! Йоп! Дай клач! Ты такой якчу. Да, да. Карелы худо роста кясым гоохшап, да, Абдулла. Это вот так. Ащи охшаген, а? Кучалап койн, акезе. Хапа кылдыш. Кучалап койн. Ой, бонна. Йоп, йоп. Йоп, йоп.